So'nggi yillari Qirg'izistonga O'zbekistondan ko'plab mehnat muhojirlari kelishyapti. 2017-2018 yillari ularning soni juda o'sganligi rasmiy va norasmiy ma'lumotlarda aytilyapti. Rasmiy ma'lumotlarda 100 ming atrofida, norasmiy bir 150 ming, 200 ming bor degan ma'lumotlar bor. Asosan ishlagan kelganlar bu Farg'ona vodiysidan, orasida Jizzax yoki boshqa Surxondaryo kabi xolis viloyatlardan kelganlar ham uchrab turibdi. Asosan ular Qirg'izistonning janubida, O'sh, Jalolobod, Botken viloyatlarida ish har xil ishlar qilishadi. Hozirgi kunlarda Bishkek poytaxt Bishkekda va Sikulda ham o'zbekistonlik muhojirlar ko'payayotgani sezilyapti. Asosan O'zbekistondan kelganlar erkaklar qurilishda va novochilik, oshpazlik ishlarini qilishyapti. Ko'pchiligi qurilishda. Ayollar ko'proq issiq paytlar, bahordan kuzgacha dala yumushlariga ko'proq kelishadi. Ularning bir kunlik daromadi qirg'iz so'miga bu 300 so'mdan 800 so'mgacha. Qishloq joylarda o'sha 300 so'm, 500 so'm atrofida, shaharda 800 so'mgacha olishadi. Bu degani 10 dollar, 7 dan 10 dollargacha bo'lgan bir pul narxi. Oxirgi yillar o'sha 2018 yilda kuzlaridan boshlab o'zbekistonlik muhojirlarning ko'payishi Qirg'izistonning Jo'g'ur kengashda, ya'ni parlamentda ham ko'tarilyapti. Bular nima uchun bu ko'tarilyapti? O'zbekistondan kelgan muhojirlar Qirg'izistondagi, usiz ham Qirg'izistonda ishsizlik muammosi bor. O'zbekistondan kelganlar mahalliy fuqarolarni ish o'rinlarini olib qo'yapti. Shuning uchun ularga patent sistemasini kirgizaylik degan bir taklif aytishyapti. Bu patent oyiga 500 so'm. Dollarga 10 dollar atrofidagi pul bo'ladi. Lekin bu taklif hozircha ishga oshgancha yo'q. Endi o'zbekistonlik muhojirlarning muammolari haqida asosan gapiradigan bo'lsak, meni payqashimcha, men ko'plab Jalolobodda, O'shda, Bishkekda ham ko'p O'zbekistondan kelgan muhojirlar bilan gaplashdim. Meni fikrimcha o'zbekistonlik muhojirlar, migrantlar sodda o'z haq-huquqini bilmagan va odam savdosiga, qullikka yoki aldanib qolish potensiali yuqori darajadagi odamlar ko'proq. Nima uchun? Sababi ular kelganda asosiy shart-sharoitlarni bilishmaydi. Meni payqashim bo'yicha ular gruppa bo'lib kelishadi. Qurilishga masalan keladiganlar bo'lsa, kimdir orqali keladi, falonchaga, falonchoqqa orqali kelishadi. Biz bu yerda nima ish qilamiz, qancha pul olamiz degan so'z kelishuvlar, ma'qullashuvlar bo'lmasdan kelishadi.